Beqiliq. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Ha, jipsizlarmi? Shukur, shukur. Doktor amakisi kelyaptimi? Voy. Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan, travma olgan. Voy, jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, o'tir, o'tir. Ke bermag'an. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay, qizlarning anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Ey, kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Ey, birtada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Bu tegma unga, lo'liga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsiz? Hep o'laydi. Shu lo'lini bekor aytdingizda. Shu yoshligida lo'liga berib charaman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan, travma olgan. Ha, lo'li yo'q, jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi unaqa. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu so'rnayu, jiyan, so'rnay, so'rnay. Ha, surnaymi? Mani deb. Yo'q, xola.